Buxoro shahridan, Bolgarskiy posyolkadan, mana shunaqa chiroyli domdan, 3-qavatdan 3 xonali, 90 metr kvadratga ega bo'lgan ikki tomonlama proyektli kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Video обзор imizni oxirigacha ko'rib o'ting. Video oxirida narxi navosi, uy haqida qolgan ma'lumotlarni hammasini aytib o'tamiz. Mana shu aytib o'tgan kvartiramizda kiraverishda kvartiramiz ko'rinishi, to'liq yevrotamirdan chiqqan kvartiramiz, eshiklari под заказ MDF eshiklardan, proyekti двухсторонний proyekt. 3 xona, oshxona, санузел alohida alohida. Mana bu oshxona qismi, to'liq ta'mirdan chiqqan kvartiramiz. Котёл lar o'rnatilgan, mana bu газовый plitalari qoladi. Abado kafel qilib borilgan, oyoq taglari to'liq laminat, plyus xonamiz hamma yoq теплопол qilib borilgan. Asosiy zal qismi, plyus balkonchasi bor, katta zalga ega. Uyimiz balandligi 3.10. Потолок chiroyli fasonlarda gipsokarton qilib qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. Devor atrof gullik super mo'yish обой lar. Mana bu yoq katta yotoqxona qismi. Xonalar hammasi полноценный tushgan, katta-katta, koridor qismi ham katta. Bu tomonda esa детский комната si. Детский комната ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Bu tomonda esa санузел qismi. Mana bu санузел imiz ko'rinishi, vanna xonasi, раковина, vannalari hammasi yangi qo'yilgan. Uyimizda hali yashalmagan. Sotib olganlarga 5 yil bo'lyapti, hali umuman yashamagan ekanlar. Ariston uchun trubalar chiqarilgan. Uydan hali foydalanilmagan bu kvartiradan. Mana bu yerda теплопол lar mana. Mana shu 3 xona, 90 metr kvadratdan iborat ikki tomonlama proyektga ega bo'lgan kvartiramiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, pastdan nomerlarni qoldirib o'tamiz. Kvartira manzili Buxoro shahar, Bolgarskiy posyolka. Narxi 49 ming dollar. Срочно, yana ozroq summada kelishadi. Plyus kvartiramiz ikkilamchi kreditga ham beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.